Ikki tal mashina olib keldim bolalar, do'kondagi yangi. Ma ikki tal mashina yarmay qilib qolsa, sesanglar borsanglar bo'ladi. Mashina do'kondagi yangi. O'zining ichida, mingning ichida bir tal uchqaydi, manda parka turib qolgan. Ne turib qolganda, ma mashina degandek mashina. 2012 10 oy, 10 oygacha Kia Feride qo'l qotganlik pulisi bosh deb beray. 11 800 ko'p qilasizlar. Mashina qat'iy taqdik avval yo'q. Pokizligi bo'lsa, manda pokiz uchqmaydi, azam bo'lsa pulisi manda yana bir tal uchqmaydi. Mana chaqqan turinglar. Qo'rqmay 10 edim, yojiga qidak mashinadan bir tal, ikki tal olib keldim. Shanba 10 oygacha 1.6 L motor chiqadi, mashina do'kondagi yangi. Andan keyin, bilan laysa, mavlab qolsa 2017 9 oy, shanba 9 oygacha 1 L motor chiqadi, may sarpiya tuvan deydigan bo'lsa, man deydiganlar. Bojin sayyolang 1.2 motor chiqadi, may sarpiyat ajoyib tuvan, pokizlik jihatda ikkilisi bir-biridan qilishmaydigan mallar, pulisi 13 500 ko'y. Mavlab qolsa 11 800 ko'plik qilalasizlar, ikkilisi shanba to'liq yo'qidek ichini motor shipig'ini bilolmaydim deydigan do'stlar qol arim gap qilsanglar, men tafsiliy yo'llab qilib bersam bo'ldi. Men vaqt uzrab ketganda maydonlab ep qo'ydim. Ikki mashina do'konlarga yangi arim saqlab ehtiyoj bo'lsa qo'shir qilsanglar, yaqinda qo'latgan hammalarga rahmat.